Assalomu alaykum. Kecha 19-yanvar kuni iste'molchilarni energiya resurslari bilan ta'minlash bo'yicha amalga oshirilgan ishlar haqida ma'lumot beramiz. 19-yanvar kuni elektr stansiyalar orqali 221 million 200 ming kilovat soat elektr energiyasi ishlab chiqarildi va shuncha hajmdagi elektr energiyasi iste'molchilarga yetkazib berildi. Shuningdek, gaz ta'minoti korxonalari tomonidan iste'molchilarga 141 million 700 ming kub metr tabiiy gaz va 2200 tonna suyultirilgan gaz yetkazib berildi. İstemalçılarını kömür mahsulotlari bilan ta'minlash maqsadida 4500 tonna mahalliy kömür yetkazib berildi. Korxonalarda qazib chiqarish va ishlab chiqarish ishlari o'rnatilgan tartibda olib borilmoqda. Barcha korxonalarda shtablar tuzilgan, 24 soatlik navbatchilik tashkil qilingan. Respublika hududlari bo'ylab elektr tarmoqlari va transformator punktlarida yuklamalarning ortishi hisobiga yuzaga kelgan nosozliklar bartaraf etib borildi. Xususan Toshkent shahrida elektr qurilmalarida yuzaga kelgan 265 ta nosozliklar, jumladan 51 ta transformatorlar va 85 ta elektr uzatish tarmoqlaridagi nuqsonlar bartaraf etildi. Zarur chora sifatida respublikamizning ayrim hududlarida elektr ta'minotida 1,5 soatdan 2 soatgacha cheklovlar kiritildi. Ta'minotdagi uzilishlar bo'yicha iste'molchilardan 710 ta murojaat kelib tushdi. Mavjud murojaatlar yuzasidan elektr qurilmalarida yuzaga kelayotgan nosozliklar maxsus brigadalar tomonidan bartaraf etilmoqda. Hududlarda gaz bosimining pastligi sababli ayrim xonadonlarni tabiiy gaz bilan ta'minlash imkoniyati bo'lmadi. Xususan Toshkent, Jizzax, Samarqand, Farg'ona, Andijon, Namangan, Navoiy, Sirdaryo, Xorazm, Buxoro, Surxondaryo viloyatlari va Toshkent shahrining ayrim xonadonlarida gaz ta'minotida uzilishlar kuzatilmoqda. Tabiiy va suyultirilgan gaz ta'minoti bo'yicha iste'molchilardan 462 ta murojaat kelib tushdi. Mavjud muammolarni bartaraf etish bo'yicha zarur tezkor chora-tadbirlar amalga oshirildi. Gaz tarmoqlarida avariyalar tufayli ta'mirlash ishlari iste'molchilarni oldindan ogohlantirgan holda amalga oshirildi. Shuningdek, vazirlik va tizim tashkilotlarining mas'ul xodimlari hududlarga safarbar etilgan iste'molchilarni barqaror energiya resurslari bilan ta'minlash bo'yicha zarur choralar ko'rilmoqda. Anomal sovuq kunlarida tarmoqlarda yuzaga kelishi mumkin bo'lgan va kuzatilayotgan nosozliklarni bartaraf etish maqsadida elektr va gaz ta'minoti korxonalarida tunu kun ishlaydigan 1000dan ortiq maxsus brigadalar tashkil etilgan bo'lib, ular joylarda muammolarni tezkorlik bilan bartaraf etilishini ta'minlamoqdalar. Shu o'rinda iste'molchilardan isitish moslamalariga ehtiyotkorlik bilan munosabatda bo'lishlarini, gaz uskunalardan foydalanishda xavfsizlik qoidalariga, shuningdek, is gazdan zaharlanishning oldini olish yuzasidan berilayotgan tavsiyalarga qat'iy rioya qilishlarini so'raymiz. Hurmatli iste'molchilar, elektr energiyasi ta'minoti yuzasidan 1154 qisqa raqami yoki Telegramdagi administratorga, gaz ta'minoti yuzasidan 1104 Bristor telefon raqamlari yoki Facebook ijtimoiy tarmog'idagi guruhga, ko'mir ta'minoti yuzasidan 78 kod bilan 148-30-03, 71 kod bilan 244-38-28 telefon raqamlari va Telegram botga murojaat qilishingizni so'raymiz. E'tiboringiz uchun rahmat.